Qani boychechak? Qani yana bitta aytinglar, qani qotdi, qotdi. Boychechaklar muncha zo'r ochilibdi. Ana kim biladi? Ana, boychechak bultur chiqdi, bilam chiqibdi. Ta o'mi qo'shlanki. Eki yangan xizmatni qiladi borib. O'mi qilma. Berdingmi? Berdingmi? O'mi qilamiz. Bildan keyin senlarga o'xshab menga nevaralarim bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz sof bo'lsin. Shu kirib kelgan yangi yil omadli bo'lsin. Qut barakatli bo'lsin. Shu uylarda yangi kelinchaklar o'g'li qizli bo'lsin. Shu o'g'li qizlarning qizlarni uzataylik. Ularni uylantiraylik, shu to'ylarda xizmat qilaylik. Ota-onalarni hajga yuborib, haj to'ylarida xizmat qilaylik. Shu uyda doim to'ylar bo'lsin, g'am qayg'u bo'lmasin. Doim qut baraka bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Hech qachon urush bo'lmasin, tinchlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, yurtimiz omon bo'lsin. Ha, qotdi, qotdi aytinglar. Bu yoqqa, bu yoqqa, ana uyga kiringlar oldin. Nima? Bir yoqqa uyga, bir yoqqa uni bitta olinglar. Boychechagim bayramda, qozon to'la Qani aytinglar, qani bitta qotdi aytinglar. Qani bitta o'min qanaqa esa? Na Rajab. Bismillahirrahmanirrahim. Shu yerda to'y tantana bo'lsin. Azamat akamizni yangamda hajlarga olib borsin, Hajlarga borsin. Rajab bilan Abduvalini uylantiraylik, to'ylarda xizmat qilaylik. Haqiqatni yerga beraylik, to'ylarda xizmat qilaylik. Yangi yil, shu yangi yil kirib kelgan fayz baraka kelsin. Farzand bo'lsin, gullar yashnasin. Senlari sog' bo'lsin, ishlari o'ng bo'lsin deyman. Balli, balli, balli. Kiringlar endi uyga kiringlar. Yangilarimiz o'rtoq bo'lsin, birdan keyin to'ylarimiz ishlaylar. Endi uyga kiringlar. Ceyli bitti verdi. Kiringlar, kiringlar. Qani hammalaring yaxshi o'tiringlar qani. Qator bu bunday hisobida. Kimning o'g'li? Botir akaning. Kimning o'g'li? Sen kimning o'g'li? Kamol akaning. Senchi? Iskandar akaning. Buchi. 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 Abdul akaning. Buchi. Nurali akaning. Kim? Nurali akaning. Nurali aka. Sen kimning o'g'li? Bu kimning o'g'li? Ye. Bu kimning o'g'li? Kimning o'g'li bu? Shavkat akangmi? Bu kimning o'g'li? Kimning? Saytul aka. Ha, bo'lmasa mayli, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'tirib, yaxshi nima edi, dam olinglar, nima edi bular?